Assalomu alaykum va rahmatulloh barakatuh. Hurmatli yurtdoshlar, akaxonlar, sizlar bilan Muhammad Ali hamda Ali Uskanlargina. Xudo xolasa kelib bugun sizlar bilan Namangan viloyati Norin moshta bozorida yaxshi bo'lib ko'rishtiribmiz. Akalar, bu videoda sizlarga Norin moshta bozoridan Nexia qatoridan boshlayapman. Iloji boricha Nexia 1, Nexia 2 ni aralashtirib syomkasini qilib beraman. Arzonlarni dehqonlardan akalar syomka qilamiz. Bu yerda akalar pul topadilar ham bor. Xo'sh ketaveraman buni ham. Hozir akalar mashinadan boshlaymiz. Anjoli akaxon ekan. Norin moshta bozori kelib sotgan. Akaxonlar, qani ko'ramiz vaziyatni, narxni bilamiz. Norinda qanaqa bo'lyapti? Arzonlardan bormi, yo'qmi bugun? Bilasizlar, Norinda yili yangi Nexia rasa ko'p chiqadi. Hali 2014, 2015, 2013 darajalar rasa chiqadi Noringa. Shuning uchun Norin boshqa bozorga kelsam, endi sirasi Nexia qatoriga kirib olaman. Qani akalar, boshlayapman. Endi so'rab qoladigan narsam bitta sizlardan, like, podpiskani bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Like bosish, podpiska bosish, obuna bo'lish mutlaqo degin. 200 ming obunachi bo'lishimizga bor yo'g'i, 10 ming obunachi yetishmayapti xolos. Sizlardan poddish yuklardan zo'r qilib mehnatini qilib berish. Boshlanishki 1610 motor Nexia 2 sariq svet Radnoy svet qanaqa aka buni? Stalnoy bo'lgan. Anjonni mashinasimi? Yaxshi. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Sevinmoqchi bo'lganlarga Samyuva mahsuloti 1 oy davomida 7-10 kilogacha massa beradi. Mutlaq bezarar, Genshin o'simligidan tayyorlanadi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Zakaz berish uchun nomerlar bor. Metrogacha yetkazib berish mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Motorlarga javob aka buni? Javob. Hadovoy yangi qilingan. 2009. Motorlarga javob. Hadovoy qilingan. Korrupiyalarga javob. Termometan gazi bor, 100 talimi? 100 tali. Akalar 100 tali termometan gazi mana qilib, ramalarni ham qo'yib qo'yishgan ekan. Tushunaylik. Xo'p, to'rtta balon holati yaxshi holatda ekan. Ko'rib qo'yilsa balonlar yaxshi. Tayyorlovkalari joy-joyidan boshlaymiz. Bor, shunkalar qilib qo'yishgan ekan to'rtta eshikda. Radio Zel to'xtagan aka, biz ham gapiraylik, voy. Ana polni salonlari. Polik sizga chiqib hammasi joyiga. Qancha pirabegi? 76 ming. Pirabegi? O'zinikimi? Radnoysi. 167 ming esa bo'ldi va minilmagan. Qani? 767 ming, yoki 76 ming nimasida. Akalar, 767 ming mashinamizni pirabegi bor ekan. O'zim hayron qoldim. Mana pulning sonlarini ko'rib qo'yaverasizlar. Xullas, pul topar, soqqa topar mashina kerak. Mana sizlarga bosib yuborish joy. 100 ta termometr gazi hamda pollari, zapaski balon yo'q. Kluchi ham yo'q. Pollari mana shunaqangi holatda. Yaxshi. Dokumentlarga javobmi? Dokumentlarga javob. Texnik holatga ham javob. Nech pul deymiz siz buni sotishga? Xo'p, jigarlar, 2009 narsalarga taksi 3500 dollar kamini qilib berishyapti. Rasodlari yo'q mashina. Qancha bermaysiz aka buni sotmaganingiz? Boshqa burishlar aka 2900 qildi. 2900 qildi. Bermadingiz. 2900 qilishgan ekan akalar, olib sotishga buni akamiz zaxsizki sotmabdi. O'zingiz nomingizdan mashina? Nomingizdan? Xolasa generalni, xolasa davermisini beramiz, xolasa o'tishib oladi aka. Xolasin gen, xolasa davermisini beramiz. Nomlarga ham akalar olib o'tib olasizlar aka. Nomeringizni aytib qo'ying aka. Nomering 5lik 95lik 951 951 25 25 25 25 lik raqamlariga telefon qilib nuradi. Aka, narsaligi so'raymizmi plozga? Variant bank. Kelishamiz aka. Kelishaveramiz. Telefon qilsa, biror cho'ntagida bir 1000 puli borda qilaversinmi telefonni? Akaxonlar, cho'ntagida plozlar bir o'rtacha 1000 dollar puli borda telefon qilaversinlar ekan, akamiz aytib o'tyapti, narsaga savdo qilib berishadi. Anjonlimisiz? Oltin ko'ldi mashinasi. Gapga charchamang. Bularni egasi yo'qmi-kan? Egalar yo'q bularda kim? Egalari ketib qolibdi. Egasi borlarni olamiz ekan, undan keyin iloji boricha so'z motor bor ekan. Qo'shchi bo'lar aka buni. Assalomu alaykum. Ma'lumot qo'shchi bilan yutibdi? Aha, bemalol. Nechchi yil? 2013 aka. 2013. Qayerda mashinasi bu? Baliqchining mashinasi. Akalar, 2013-yil ishlab chiqarilgan ekan, Baliqchi rayoni tumanining mashinasi Andijondan kelishibdi sizlarga. So'z motor. Yaxshi. Qancha turgan aka bu motor? 170 ming pirabegi bor. Yil 2013 uni. Kattagina o'sha yil yangilariga qarab ketyapmiz. Akkumulyatorlar yangi holatda, rollari gidravlika, gaz qo'yishgan, 100 ta gazi. 100 ta gaz, padalniklar yaxshi qolibdi. Kelasi kasan qayerga mashina? Toza kelasi. Toza mashina. Gap yo'q. Mana sizlarga kelar. Tozasidan qidirganlarga 2013 toza sovus motordan bo'lyapti. To'rtta balonni ham yangi qo'yib qo'yibsiz balon deyman. Yangi balon. Tayyorlovkalari bor, shunga qilinmagan mashina.
poliklari bor. Lidoning joy-joyida. Sizning yana sixollari ham yaxshigina holatda. Mana polni salon. Aka probegimiz qancha bunda? 170 ming. 170 ming bosib o'tgan masofasi bor. Dehqonchilikmi? Gap yo'q. Dehqonlardan akalar. Mana keyin norimni ham akalar bilasizlar, haligi norunga baliqchi yaqini ko'p baliqchilarni shu norim moshnasi bozoriga olib kelishadi. Anjonga borishmay, norim moshnasi bozoriga olib chiqishadi. Shuncha ko'p anjonning moshnasini tashkil qiladi, keyin yili yangi moshnalar ko'p. Zapaska balon pollari yaxshi holatda. Hamma yaxshi. Bu termitdan gaz balon. Yaxshi. Hada voy, korobka, motor javob, aka. Nech pul deymiz buni aka sotishga? 6500 kamini qilib beryapsiz. Bozor qilyaptim. Bozor bo'lyapti. Qanchagacha qildingiz, so'ramasa? 5700-5800. Akalar 6000 qo'yishdi, akamiz sotmagani 5700-5800 qilgan ekan. Akamiz afsuski buni sotmabdi. Yaxshi. Nasiya berasiz pulingizga, nasiyaga? 1000 km beradi. Qancha pul berib berasiz? Variant bank bankga beramiz. Qancha berasiz? Qancha bo'lsa jo'taydi? 3000 bo'lsa. Akalar 3000 puli borga bank orqali nasiyaga savdo qilib berishyapti. Aka nomer aytib qo'ying. 99lik. 433. Nechi? 31 46 raqamlarga telefon qilinaveradi. Sharchangi savdoingiz bersin. Agar telefon pastga tushib ketmasak, radiozel shunda ovoz qo'shmayapti bir-biriga. Xo'sh, kessiz bilan ochdingiz buni. Assalomu alaykum. Nechi yil? 2012. 2012. Qayerda mashinasi bu? Namangan shahriniki. 2012-yil ishlab chiqarilgan Namangan shahri Nexia 2 avtomashinasi. Ali Yuzaki. Aha, ana sizlarga Nexia 2 ko'rib ko'rasizlar. Motor qanaqa ekan buni, ochdingiz? Sonstremblermi? Motorlarimiz sonstrembler. Lyuks konditsioner, dollarimiz gidravlika. Gaz qo'yib qo'yishgan, badaliklar yaxshi holatda. Tushunarlik. 2012-2013 uchun bu? Ha, 12-13 ekanda, ha? Yaxshi. 12-13. Kraska nima deb qo'yib bunga? 30% bor. 30% kraskasi bor ekan, hurmatli yurtdoshlar. Mana sizlarga old tomondan ko'rinishlar. To'rt tonimiz yappa yangi holatda. Namangan shahrida moshinasiz buni ochdingiz? Probeg qancha edi? 195 ming bosib o'tgan masofasi bor. Eshiklarimiz shunga ekan-a? Shunkasi bor eshiklari. Luks holatda. Lidoning polik bor. Sina chaqol joy-joyda. Assalomu alaykum. Mana polni salonlari yaxshi holatda. Zavodskoy magnitofonlari o'zini o'rnida. Tushunarlik. Hadavoy motor korobka javob qolishdi. Rasodlarimiz yo'q. Rasodlar yo'q. Hadavoy motor korobkaga javob deyapti. Mana temir metan gaz balon mana zarchinga qilib qo'yishdi ular materialdan taglari mana zapaska balon diska qulchlari joy-joyida pollari endi yiliga yarasha 2012 yilga yarasha mashina yaxshi nechi pulga olsangiz buni 5500 kamini qilib beryapsiz akalar 5500 dollar moshna bozoriga qo'yilgan narx ana shuni albatta kamini qilib berishyapti sir bo'lmasa qancha qilib realni olib bermaganingiz 40 pul ozga beramiz nasiyaga beramiz berilmaydi faqat naqd pulga nomeringizni aytib qo'ying 90lik 278 16.55 raqamlariga telefon qilib beradi charchamay savdoz bersin Nexia bir bor ekan sizlardan emasmi mashina qo'ssa bilan yutibdi nechi bir edi Xo'p, mana sizlarga Nexia 1lardan davom etyapmiz. Yili 99-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Stalnoy svetda kraskasi bormi yo'qmi aka buni? Kraskasi bor, aytmaydi. Bu yerda kraskasi bor. 15-15% mi? 30% kraskasi bor. Motorlari soz. Gazlari bor. Rollari gidravlika, akkumulyatorlari jaz. Gidravlikalar yaxshi holatda. Ustida yechilmaganmi aka? Yechilmagan. O'ziniki aka, ustidalari yechilmagan. To'rtta balon holati yangi holatda. Qayerda mashinasi ekan bu? Namangan shahrida mashinasi. Tayyorlovkalari bor. Mana salonlari. Chixollar bor endi, polik bor, lining qilingan. Probegi endi qancha? Qarigan. Qarigan? To'xtaganmi? Gap yo'q. Probeglar yo'q agar. Aka, motoriga hadavoy korobkasiga javob bu. Rasodi yo'q. Javob qilinmadi-yu. Yaxshi. Yaxshi. Agarlar javob berisha olmayapti, lekin yaxshi holatda ekan, aytib o'tishyapti. Zapaska balon.
Qollarni pulni shunga qilib qo'yishgan, termometan gaz balonlari joy-joyida. Javob deyilmi? Bir zamon yozilibdi. Yo'q, 99-yil. Aha. Shuning uchun oladigan odam pulni arzon. Demak, arzon, bir qop temir puliga sotaveramiz. Arzon qilib. Nechta pulga berasiz, aka? 2800 yutib beramiz. 2800 dollarga olib ketishyapsiz, ha? Yo, yutib beramiz. Kami bor. Ana shundan kamini qilib berishyapti. Nasiya bermaysiz pulingizga? Endi qilishaversin telefon. Biror bir 1000 da atrofda pul bor, telefon qilaversinmi? Telefon qilaversin. 800-700 pul borchi. Kim bo'lsa qilaversin. Qilaversin, kelishaveramiz-a. Gapingiz nimaga sizning? Bekmurod. Aka, mana mana sizlarga Bekmurod akani mashinasini qo'shib qo'ydim. Akalar 2000 naqdiga qancha degandingiz? 2000? 2800. 2800 dan kamini qilib berishyapti yurtdoshlar. Pulozlar uchun so'raganim. Aka, 1000 pul bor, telefon qilaversinmi desam, aytayapti, uka deyapti, 700-800 pul bor, telefon qilaversin, kelishamiz, o'tib beradigan joy bor deyishyapti. Yaxshi. Nomeringizni aytib bering, boy aka bunga. 94. 94lik. 277 55-57 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchang savdosi bersin aka. Akalar, mana sizlarga. Naqd pul yoki narsaga savdosini qilib berishyapti. Bosaverasizlar. Bitta ko'rsatib qo'yaman mashina orqa tomonidan mashinaning ko'rinishini. Hop. Yopilmaydimi? Ana ma'lumotlar aka rushba avtomashinaga olib o'tildi. Bosaverasizlar. Qani? Nexa bir oppoqdan bor ekan. Egasi bormi ekan buni? Egasi yo'qmi? Assalomu alaykum. Ma'lumot qo'ysak bo'laman, ketib ketdim. Narxi bilib ketsam-chi. 2500-4000 dollar deyishyapti, kami bor. Manzil Norim mashina bozori, telefon nomer qo'yishmad, lekin sizlar uchun ma'lumotni so'rab qo'ydim. Qo'shib ketaveraym aka buni? Yutga qo'shib ketaveraym. Nechchi yil? 9 akalar, yil 2009-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Ana sizlarga qop qora svetda Nexia 2 akalar. Ana lyuks konser ekan. Motorlari so'z. Gazi bor, 100 talik. Adranliklar yaxshi holatda, rollari gidravlik ekan. 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Qayerda mashinasi aka bu? 3 ekan. Akalar, Namangan 3-ni mashinasi. 4 balon yangi qo'yib qo'yibsiz, holati yaxshi. Yaxshi holatda 4 balon yangi. Bo'lmi shunga tayyorlab kelib qo'yishga. Mana savollari, pulklari bor, signatcha qo'l, hammasi joy-joyida. Pirbegimiz qancha aka bunda? 445000 bosib o'tgan masofasi bor. Mana savollari. Ichkariga registratordan qo'yib qo'yganmiz aka, ishlaydimi? Oldirga ishlaydi. Akalar, ichkarida registrator bor, oldirga kamerasi ishlayapti mashinaning. Kraska nima deydi bunga aka? Kraskasi 20% bor. 20% mashinamizda kraskasi bor ekan. Tushunarlik, orqa ochilmaydimi? Bitta ochib qo'y, ko'rsatib qo'y yurtdoshlarga. Mana, ochilsin. 100 talik gaz deganda bu yoqda. 100 talikmi bu? Temirbetdan 100 talik. Suro ko'rdingiz ko'pingni? Zapaska balon, kluch hammasi joy-joyida. Pollar ham aka, mana yiliga yarasha. 2009 deganingiz? 2009-yilda ishlab chiqarilgan edi. Mana unga nimasi ko'pish qilgan? Suro ko'rdingiz ko'pmi? Yaroqli muddati? Yaroqli muddati bor. Necha pul deymiz endi aka buni sotishga? 4200 deb turibmiz. Mashina olgani kelsa. Akalar, 4200 dollar deyishyapti. Ana shuni albatta kamana qilib berishadi. Nasib berasizmi Variant Bank? Bank bor, variantga. Qo'rqmalarni moyda olgani kelsa bozoriga. Pul yetmay qolgan joyga nasiyasi bor. Bank qancha pul borga chiqadi? Bir 2000 puli bor. 1500 dollar pul bor yoki 2000 pul bor ekanlar, bank orqali nasiyaga savdosi bor. Nomeringizni aytib qo'ying boyki. 95lik 826 1816 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchamay aka, sizdan amaki oshni qo'shpisi bilan bitki buni. Nechchi yil? Ana sizlarga keyingisi Nexia 2 2009-yilda ishlab chiqarilgan 1.6 dovuz motor bo'lyapti. Aka xonlar, ko'rib qo'yasizlar. Delfin svetda mashina. Probeg qancha buni? 248000. 248. Old Kirillovda? Eshitaydi, bu tomon Kirillovda eshitaydi. Old Kirillovsi bor ekan, hamda akalar eshik tagida mashinamizni kraskasi bor ekan. Mana sizlarga dost motor. Gazlari bor, 100 talik, temirbetondan 100 talik, temirbetondan rollarimiz, gidravlika, panoramik o'g'itlari yaxshi holatda. 2009-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Mahmudjon aka. Mahmudjon emasman, voy. 4 ta balon yangi holatda, tayyorlovkalari bor. Siz boshqa odam, boshqa kanal. Ha, sizga chiqol. Poli, Grinonim, sizga chiqol xonasi joy-joyda. Probegimiz qancha edi? 410 000.
248 ming bosib o'tgan masofasi bor edi. To'xtab turing aka, men tushib ketay. Hop. Tayyorlab kelar joyida. O'ting. Hop, orqa kapotlarni ko'ramiz. Mana sizlarga orqa kapot, polni pollar yaxshi. Zapaska balon diskasi ham bor ekan. 100 talik temir metan gazi. Aka, narxi nechta bo'lyapti uni? Akaxonlar, $5,000 kamini qilib berishyapti. So'rayapti bozor bunaki? Qancha qildi so'ramasa? To'rayani qilib bermadiz. 4500 ming ishlaganiga sotishmadi. Nasiya bermaysizmi? Pulozga? 3000 puli borga 2 choy qo'yib berasiz. Akaxonlar, 3000 puli borga 2 choyga qolganini nasiya qilib berishyapti. Ajdaniyasi bor. Nomeringizni aytib qo'ying. 88lik 828 49 88 88 raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchamaga savdoingiz bersin. Nexia bir oppoq bor ekan. Qo'shsak bo'lami aka buni? Nechchi yil? 97. 97. Kraskasi bormi? Qayerlarda? Tomdan pastmi? Tomdan past kraskasi bor ekan. Yaxshi. Rasodlari yo'q motorda? Motorda rasodlari yo'q. Ko'rib ko'rasizlar motor ostini. Mana eng qizig'i roli gidravlik ekan buni ham. Roli gidravlik gazlari bor. Yili nechchi deganingiz? 97-yil ishlab chiqarilgan edi. Ana kelasizlarga Nexia bir. Qayerda mashinasi ekan bu aka? 3000 mashinasi. Nechchi ming deyapti narxini? 3000. $3000 mashina bozorga qo'yilgan narxi 3000 mashinasi. Kam bo'lmasa aka o'shandan? Kamini qilib berishyapti. Mana. Pulning savollari. Hadavoy, motor, korobka, javob hamma yo'g'i. Hamma yo'g'i javob, motor, hadavoy, korobkalarga garantiya berishyapti. Dehqonchilikmi bu? Dehqonchilik. Nomingizda mashina. Mashina o'zim nomlarda. Necha pul bermaydi siramasa, necha pul? So'rashyapti. Nima so'rashyapti? 3000 kam bor deyapsiz o'zi? 2 atrofda gaplashamiz bunga? Yo'q, 2.5 atrofda gaplashamiz. Akaxonlar, 97 tomdan pasi kraskasi bor ekan. 2.5 ming atrofida gaplashamiz aka deyshyapti. Hadavoy korobka motorlariga javob, rasodlar yo'q ekan. 4 ta bo'lgan holat yaxshi holatda. Bozor hozircha qimmatdi. Nomer ayting aka menga nomer. 90-chilik. 807. 90-60 lik raqamlariga telefon qilinglar. Nasiya bermasmisiz pulozga? Nasiyaga savdosi yo'q ekan. Qarchaning savdosi bersin. Aka qo'shib ketdi ham buni Nexia birdi. YouTube'ga. Egasi kim buni? $300 million egasi bo'lgan boyingiz sizdanmi? YouTube qo'shib ketsa bilan shart emas. Narxi bilib ketsam-chi? $3200. Yilichi. Akalar $3200. Qo'yganim yo'q, nomeringiz ham olganim yo'q. Akalar, telefon mashinasi nomerini ham chiqarishmayapti. $3200 narxini aytib qo'yishdi. Bu ham bitta ma'lumot sizlarga. Yaxshi, Nexia birlardan bor ekan bu yoqda. Assalomu alaykum, Hoji tog'a. Sizdanmi mashina? Ha, bizdan. YouTube'ga qo'shsam bo'ladimi buni ma'lumotini? Bo'ladi, nomerini chiqarmaysiz. Mashinangiz nomeri nima? Bo'ladi. Qudandagi odamman, uyadaman, to'g'ri. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Bo'ldi, o'zi nomer chiqarma deysa chiqaring men o'zi. Nimadan aka, men tortinaman deb uyatganman. Xo'p bo'ladi. Necha yoz mashinangizlar? 97 yil. 97, xo'p. Xo'p, navbatdagisi 97 yil ishlab chiqarilgan Nexia bir. Andijon viloyatining mashinasi bo'lyapti aka, oppoq svetda. 97 mana sizlarga. Rasodlar yo'q ekan, nega aytib o'tyapti? Yurish tushlarga javob deyshyapti. Hadavoy motor korobka qanaqa? Hadavoy lotkada mashina gap to'g'risi. Ha-ha. Umuman rezinkada yurgan yurasiz. Ho'p. Hadavoy qilmaysiz buga. Aha. Motor yangi, avtomat yo'q umuman. 52 yillik mashina, butun mashina udari yo'q orqa oldida. Mana ko'p ko'ring mana ko'z. Bo'ldi, ko'rib turasiz. Mana. 100 talik temir bo'ldi mana. Udari yo'q ular. Aha. Mana. Qaramanda qo'llarini ko'ring, umuman. Qo'llari yaxshi, zapaska bo'lgan, diski hamma yo'q joy-joyda. 100 talik gaz ham bo'ldi, temir gaz. Temir gaz 100 talik. Mana. Shini ekan, diskasi yo'q ekan. Aha. Yaxshi. Xullas, tayyor mashina oladi mendan, tayyorlab keladigan mashina. Hozir nima hozir 2600 dollarga bermadim. Ha, 2600 ga bermadingiz bugun. 3000dan keyin tushib beraman. 3000 kamini qilib berasiz lekin. Ha. Akalar 3000 kamini qilib berishyapti, $2600 naqdiga sotishmayapti buni.
tushunarli. Bo'ldi mana. Motorga qoldi mana yangi. Prolog gidrolik edi. Faqat akkumulyatorga va'da qilmayman, eski akkumulyator. Ha, u aylantiryapti. Qo'yib olamiz akkumulyatorni. To'g'ri gapdi, aylantiryapti. Va'da qilmayman. Tushunarli ekan. Yolg'on chopqalaman. Akkumulyator qo'yib olasizlar ekan. Xo'p, 2600 qo'shganingiz berasiz ekanmi? Qo'shib beraman. Bo'ldi akalar, 2600 endi bitta mashinangizni ko'rsatib qo'yib turing, chiqib qolasiz videoga. Akkumulyator yaxshi. Akalar, 2600 ga qo'shganiga beraman deyishyapti. Mana bir qator ko'rib qo'ya berasizlar. 52 52 raskasi, lekin olorqasi butun. Nomeringizni aytgan mak. Hozir. Telefon nomeringiz, telefon nomer. Mashinadami? Voy, nomerni aytib qo'yasizmi bu aka bunga? Yo'ldan qo'ymoqchi edingiz. 466 96 78 98 raqamlariga bemalol telefon qilinglar. Charchamak, savdoingiz bersin. Xo'p, davom etamiz egalaridan Meksika. Egas bormi-ke buni aka? Sizlardanmi? Qo'shsiz bilan yutib buni? Shart emasmi? Narxini bilib ketaman aka, shart bo'lmasa. Ha. Narx qancha ekan? 6200 deb. Yilichi? 2014. Akalar, ma'lumotni bilib qo'yinglar, 2014 da 6200 dollar narx qo'yishgan. Savdolar bersin aka. 5000. Birabegi 105 000 ekan. Sizlardanmi aka mashina? Qo'shsiz bilan buni? Yutibki? Biz bilatmaymi? Ha, sizlar shu degan hammadan pul olsam, sizlardan pul olmayman. 2013. 2013. Qayerda mashinasi bu? Shaharlikka. 2013 Namangan shahrida mashinasi bo'lyapti. Probegi 400 000. 400 000 yana bor. Kraskachi bunda. Kraska splashnoy. 407 000 ekan. Splashnoy mashinamiz asiz yitib qo'yishgan, polni. Yaxshi. Javob berib yurish turishlariga? Yurishlari zo'r, kimirgaz palon. Oldini bitta ochib qo'yasizlarmi? O'zi polni siltirmoqchi emas, bu kraska otib qolgan ekan, u bo'ldi. Ana. Polni ketib. Nasiyaga beramiz. Bu nasiyaga savdosi ham bor. Rollar gidrolik ekan, padamlar yaxshi holatda, gazi bor ekan mashinaning. Eng muhim sudir yechilganmi, yechilmaganmi sudirlar? Sudir yechilgan. Nech pul deyapsiz aka buni naqdiga? 4.5 ming. Akalar, 2013 polni asist qilingan, 4500 dollar narx qo'yishgan, kamini qilib berishadi. Ishtiriga qancha bermadingiz bu aka buni sotmaganingiz naqdiga? Sotmaganingiz qancha bo'ldi? Hali bir chaplas naqd qilishga yo'q. So'ragani yo'q. Yo'q. Nasiyaga qancha pul borga berasiz Namanganga? Ha. 2000 puli borga. 2 pul borga beryapsiz. Akaxonlar, 2000 dollar puli borga o'zaro kelishuv variantga bankni qo'shmagan holatda savdo qilib berishyapti. Nechaga berasiz? 1 yilga. 1 yilgacha. Gapingiz chekada turib tursangiz, boshingizni bitta olib qo'yaman to'liq qilib. Akalar, 1 yilgacha 2000 puli borga nasiyaga savdosi bor. Mana sizlarga Nexus 2 2013 polni asiz bosib olasizlar. Nomeringizni aytib qo'ying. 90lik. 599. 3230. 3230 telefon raqamlariga telefon qilinglar, ha. Charchaga savdo bersa. Xo'p, hurmatli yurtdoshlar, sizlar bilan ukalar Muhammad Ali bo'ldi, Ali Uskanov admini. Namangan viloyati Norin mashina bozoridan efirlarimizdagilar yakunlayapman. Ko'rdinglar, telefon narsa pauza bo'lib, qotib-qotib ishladi kamera, videodan ham ko'rsatib bo'ladi. Mashinakilar issiqda telefon to'g'risakilar qotib qolyapti. Shuning uchun sal telefonlar damini oldirib, akalar o'zimizdan sal dam olib, tomoqlarni xullab kelgan joyimizda yana 5-6 Nexia bor. Shularni ham videosini olib beraman. Akaxonlar, like, podpiska bosib qo'yinglar, kanalga obuna peshingizdan chiqmasin. Ukalar Muhammad Ali sizlar bilan bo'ldi. Sog' bo'lasizlar.